Inspektor Mirzao'zim Murtazovich. Ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunning 8-moddasiga asosida hujjatlar so'raveradi. Ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunning 8-moddasiga asosan hujjatlaringizni ko'rib olaylik. Marhamat, hurmatli. Faqat очки ngizni yechib qo'ysangiz bo'ladida. Qonuniy talabmi, iltimosmi? Iltimos. Yo, удостоверение raqami syomkaga tushib qolmasin deyapman. Chunki aka, anaqa muddati o'tgan bitta xodim to'xtatgan edi, o'shanga har doim tekshiraman. Man bilasiz, siz oldinda yaxshi taniganim uchun ko'ryapman, aka. Yo'q. O'zidan xabaringiz bor. Ana, Bu narsani ko'ring bo'ldi. Raqami bor. Chiqarish mumkin emas, raqami bor, serial raqami bor удостоверение. Mirzao'zim. To'g'rimi? Ha, Yana syomka qilasiz, aka. Ya, syomka qilinadi, bo'ldi, yopib qo'yavering. Hujjatlaringizni ko'rsak bo'ladimi? Albatta. E'tiboringizni nima tortdi, aka? Man oyna tortdimi? Oyna tortdimi? Oyna qizil-ku tashqaridan ko'rganingizda. Солнцезащита bo'lgansizda, rangi. Antiblek qoplamasi qizil. O'sha tortdi e'tiboringizni. Mumkin-ku. Ya, mumkin, bilaman, mumkin degan aka. Bitta ГАИ xodimi вообще mumkin emas degandida. Marshrutka oling, man bilaman, qaror. Bilsangiz, aka, mumkin emas demaydi. Bu rangli bo'lsa mumkin emas. Rangli, aka, mana qizil. Bu oftobda sizga qizil beryapti. Qizil, aka, rangli qizil, man tan olaman. Qizil rangli antiblik qoplamasi. Mumkin emasmi? Mumkin. Mumkin, a? Mumkin. Ha, gap so'z bo'lishi mumkin. Mumkin. Qizil. Qizil bo'ladi, atermal yashil bo'ladi, ko'p effektini ham beradi. Uni taqiqlamagan uni. Ha, Keyin nur qismi o'tyapti mashinasi. Albatta. Bitta xodim tashlangan deb bosh qotirgan edi. Men hammaga javob bermay, o'zim bilgan qonunni sizga mumkin. Hamma joyda oq yo'l, yaxshi. Okey, стоп. Ushbu Prospero ballonlari har bitta avtomobil uchun maxsus ishlab chiqariladi. Misol uchun, ushbu ballonni ko'radigan bo'lsak, Made for Gentra, ya'ni Gentra uchun maxsus ishlab chiqarilgan bo'ladi. Ya'ni katta bolalar mashinasi uchun maxsus ishlab chiqarilgan bo'ladi. Qolaversa, bu ballon har bitta sezon uchun mo'ljallangan. Ya'ni bitta ballon bilan siz to'rtta fasl bemalol yura olasiz, muammolarsiz. Mana tishlarni ham ko'rsangiz bo'ladi. Har qanday fasl uchun mo'ljallangan ballon hisoblanadi. Assalomu alaykum. Hujjatlar tekshirish maslahat o'tadi. Yo'l patrul inspektor Mirzao'zim Murtazovich. Ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunning 8-moddasiga asosida hujjatlar so'raveradi. Ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunning 8-moddasiga asosan hujjatlaringizni ko'rib olaylik. Marhamat, hurmatli. Faqat очки ngizni yechib qo'ysangiz bo'ladida. Qonuniy talabmi, iltimosmi? Iltimos.